Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yozning issiq kunlarida ham roza tutib, ibodatlarda bardavom bo'layotgan, kechqurun taroveh namozlarida, hatmi Qur'onlarda, qiyomul layllarda ibodatda turgan, erta tongda, saharliklarda duo qilayotgan siz bizlarni Alloh ibodatlarimizni husna qabul aylasin. Azizlar, inson doimo Allohning ne'matidan bahramand bo'lib, yaxshi yashashga o'rganib qoladi. Yaxshilikka, kengchilikka, qanday bo'lsa ham yaxshi sharoitga moslashib boramiz ekan. Bir paytlar kunlar juda issiq bo'lgan paytlarda ota-bobolarimiz kunni issig'idan ma'lum bir o'zlarini qodir bo'lganicha saqlanishgan. Uylarga toklar ekilgan, salqin anhollar bo'ylariga o'tgan, keyinchalik bir yoshroqlar kattalarni, ota-onani qo'llarida yelpib turgandir. Mana bundan keyin maxsus shamol qiladigan asbob-anjomlar chiqdi. Undan keyin hozirga kelib esa mukayif deymiz arabchasiga konditsionerlar chiqdi. Hamma uyda soya salqin qilishga harakat qiladi. Mikroklimat deb qo'yamiz, suvlar sochamiz. Xullaski hamma intiladi, issiqdan qochadi. Lekin ozgina sabr qilsak bu issiq o'tib ketadi. Qolaversa, bu juda ham dahshatlik ham emas. Bir ozgina salqinga o'tganda uni issig'ini taftidan o'zimizni ehtiyot qilishimiz mumkin. Lekin azizlar, qiyomatda shunday issiq bo'ladiki, shunday harorat ustun bo'ladiki, eng yomoni, eng dahshatlisi qochadigan salqin joy topa olmaymiz. Tanggacha keladigan salqin bo'lsa edi, soya bo'lsa edi deb qolamiz. Biz mana shu kunga tayyorlanishimiz kerak azizlar. Ba'zan bolalarimizni boshidan issiq o'tmasin deb hamma sharoitini qilamiz. O'zimiz ham boshimizdan issiq o'tishligini ehtiyotini qilamiz. Lekin uzoq yillar qiyomatda mahshargohida ham quyosh nayza barobari kelib qolgan bir palladagi issiqlikda soyaga qochishlikni bu dunyoda hayot bo'lib turganimizda tayyorgarligini ko'rishimiz kerak. Qiyomat qoyim bo'lganda quyosh nihoyatda yaqin kelib qolar ekan azizlar. Shu darajada issiq bo'lib ketarkanki mahshargohda turgan odamlar chidab bo'lmas darajaga keladi. Mahshargohda 50 ming yil turiladi. U mahshargohda bir kuni 50 ming yilga teng hozirgi hisobimizga. Birinchidan quyosh kelib qolganligidagi issiq va insonlarni bir-biriga jips turganligidagi o'zlarini haroratidan chiqadigan issiqlik hamda o'sha kunda do'zaxning olovi insonlarga yaqin kelib turadi. Uch tomonlama issiqlik bo'ladi. Odamlar tanasidan chiqqan terlari gunohlariga qarab miqdoricha ko'milib turadi. Kimdir to'pig'igacha, kimdir tizzasigacha, kimdir beligacha, kimdir yelkasigacha, kimdir tamomila badandan chiqqan terlarga botib turadi. Qani endi soya bo'lsa-yu rohatlansa, lekin topa olmaydi. Hatto shu darajada bo'lib ketarkanki odamlar mahshargohda qiynalganlaridan tezroq hisob kitob bo'lsa-yu do'zaxqa kiradigan bo'lsa do'zaxqa, jannatga kirsa jannatga kirsa devorarkan. Mana shunday deb yuborarkan qiynalganidan. Lekin mehribon Robbimiz payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam orqali mana shunday dahshatli issiq kunlarida biz uchun maxsus tayyorlab qo'ygan soya salqin joy borligini aytib o'tib ketdilar. Bunga harakat qilishimiz kerak ekan. Bugun sizlarni azizlar birgalikda mana shu soyada qiyomatda hamma qiynalayotganda rohatlanib turadigan bir soya ostiga chaqirmoqchimiz. Buni Rasulimiz alayhissalotu vasallamning quyidagi hadislari orqali o'rganamiz. Imom Buxoriyda Hazrati Abu Hurayra radhiyallohu anhu tomonidan rivoyat qilingan ushbu hadis. Payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam shunday dedilar: Sab'atun yudhilluhumullohu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu. 7 ta toifa kishi bor. Ularni Alloh o'zining soyasidan boshqa soya yo'q bo'lgan mahalda ushbu soyada soyalantiradi. Ya'ni 7 toifa kishini Allohning arshini soyasida turishlikka ijozat berar ekan. Bu yerda Alloh o'zini soyasi deganda Allohning o'zini soyasi tushunilmaydi, balki Allohning arshining soyasi. Mana shu Allohning arshini soyasida faqatgina 7 toifa kishi tura olar ekan. Sig'adimi deb o'ylaysizmi azizlar? Arshning kattaligiga shubha qilmang. Arsh shu qadar kattaki, u arshni ko'tarib turgan farishtalarni
qulog'ining yumshog'idan yelkasiga qadar joydagi masofa necha ming yil yo'l. Mana shunaqa farishtalar ko'tarib turadi. Shunaqa katta Allohning arshini soyasi bor. Endi tasavvur qiling, hech qanday soya yo'q mahalda. Shunaqa hamma doti fug'on qilib turgan mahalda Allohning arshini soyasida turishlik bu dunyodagi eng rohat joy. Hali jannatga kirmadi, hali hisob boshlanmadi. Lekin Alloh mana shu insonlarni qiyomatdagi dahshatdan ham, o'sha mahshargohdagi qiyinchilikdan ham ehtiyot qilib, o'z arshini soyasiga mehmon qilar ekan. Ular kim azizlar? Hammamiz bo'lishimiz mumkin. Faqat bizdan bunga harakat va taqvo kerak. O'sha 7 toifani payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam sanab berdilar. Birinchisi al-imamul adil, adolatlik imom. Va shabbun nasha'a fi ibadati rabbih. Allohni Robbisining ibodati ila o'sib ulg'aygan yigit. Va rajulun qalbuhu muallaqun fil masajid. Va shunday kishiki uning qalbi masjidlarga bog'langan. Va rajulani tahabba fillahi ijtama'a alayhi va tafarraqa alayhi. Va ikki kishiki bir-birini Alloh uchun yaxshi ko'radilar. Alloh uchun jamlanadilar va Alloh uchun ajraladilar. ورجل طلبته امرأة ذات منصب وجمال فقال إني أخاف الله وشندي بر كشيكي وش سايدة تردگان اونا منصب دار بولگن یا گزل بولگن بر ایال زناگه تکلیف قلگن ده من الله تن قرقمن دیدگان آدم ورجل تصدق أخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه. Endi yana bitta kishi shunday kishiki, u Alloh yo'lida sadaqa qiladi va buni maxfiy tutadi. Hatto o'ng qo'li bilan berganini chap qo'li bilmaydi. Va 7-chi toifa, va rajulun zakarallohu xoliyan va fadat aynahu. Allohni xoli bo'lgan holatda eslaydi, zikr qiladi va yig'laydi, ko'zini yoshlatadi. Mana 7 toifa: adolatli imom, ibodatli yigit, qalbi masjidga bog'langan kishi, bir-birlarini Alloh uchun sevgan ikki kishi va zinodan go'zal va mansabli ayol chaqirganda Allohdan qo'rqaman degan kishi va Alloh yo'lida sadaqa qilib uni maxfiy tutadigan kishi, hatto o'ng qo'li bilan berganini chap qo'li bilan ko'rsatmaydigan darajada maxfiy qiladigan va Allohni xoli bo'lib eslaganda yig'laydigan kishi. Mana shular 7 toifa bo'lib Allohni arshini soyasidan joy olar ekan. Keling ularga yaxshiroq tanishib olaylik. Birinchisini al-imamul adil dedik. Adolatlik imom bo'lsa. Hozir adolatlik imom deganda hammamiz masjidning imomini tushundik. Hammada shu tasavvur bor. Albatta imom deganda masjidning imomini tushunib o'rganganmiz. Lekin bu yerda umumiy ma'noda imom deganda rahbar tushunadi azizlar. Hamma ma'lum bir miqdorda rahbar. Imom ham mehrobning rahbari. Mayli masjidning imomi bo'lsin. Lekin hamma rahbar berdi. Musulmonlarni hamma rahbar nazarda tutilyapti. Xoh u hukamo bo'lsin, xoh u bir korxonani rahbari bo'lsin, xoh bir ta'lim maskanini rahbari bo'lsin, xoh bir ishlab chiqarish sanoatining rahbari bo'lsin, xoh u oilani rahbari bo'lsin. Rahbar bo'lsa-ki, adolatli rahbar bo'lsa, u albatta Allohning arshini soyasida turadi. Adolatli musulmon rahbar. Rahbarlarni adolatli bo'lishligi mana shuncha muhim masala ekan azizlar. Adolat deganda mazlumga yordam berish, zulm qilmaslik, adolat bilan hammaga hukm chiqarishlik, ishchilarini bir-birlardan ajratmaslik, biriga ko'proq vazifa berib, ikkinchisiga ozroq berib, haqqini bir xil qilib, biriga imtiyoz berib, birini qiynamaslik. Qo'yingki, adolat mezoni, shar'iy adolat mezoni qanday bo'lsa, mana shunga amal qilgan har bir rahbar inshaalloh Allohni arshini soyasidan joy topadi. Adolat shu darajada bo'lish kerakki, azizlar, tashqaridan ko'rgan odam hamma uni adolatiga shubha qilmasin. Umuman hamma joyda har bir rahbar, oilada ota ham adolat bilan turish kerak. Korxonalarda ham adolat bilan tursakkina, inshaalloh, adolat bilan turgan har bir rahbar, imom Allohni arshini soyasidan joy oladi. Agarki u masjidning imomi deb to'g'ridan-to'g'ri tarjima qilinganda ham imomga ham adolat talab qilinadi. Adolat shundayki, haqni gapirishlik, shariatni to'g'ri ko'rsatishlik, halolni halol deyishlik, haromni harom deyishlik, odamlarni ezgulikka, amr ma'ruf to'g'ri yo'lga boshlashlik,
Mana şu işi de adalet bilen tursa, bu ham inşallah Allah'ın arşını soyasından joy oladı. İkinci, Allah'ın arşını soyasından joy oladı gön kişi. Ve şebbun neşe'a fi ibadetillahi, yok ki fi taatillahi kiladı ikinci bir rivayet. Şebbun deyip yigit ne aytadı, osmur da aytadı. Neşe'a fi ibadeti rabbihi, Rabbisinin ibadeti ile osup ulgaygen. İkinci de taatillahi dedi, Allah'ın taati bilen katta bolgen. Yoshligidan mana shu ibodat ila o'sib ulg'aygan. Mana shunday yigit Allohning arshini soyasidan joy oladi. Bu faqatgina namoz o'qib qo'yayotgan yigitlarni tushunmaslik kerak. U butun hayotini Allohga to'atga bag'ishladi. Alloh qaytargan narsadan qaytdi. Nima uchun ayni yigit kishi nazarda tutilyapti? Chunki gunohlarga eng beriladigan yosh mana shu yosh o'smirlik. Mana hozir o'smirlar, yigitlar bizni eshitib turgan bo'lsangiz, Allohning arshini soyasidan joy olmoqchi bo'lsangiz, mana shu ibodatla unib o'smoqlik kerak. Toatla unib o'smoqlik kerak. Bu faqatgina namozni o'zinigina tushunmaslik kerak. Namoz, roza, zakot emas, faqat buni emas, bu ibodatlarning gul tojalari, ammo lekin ko'zimizni haromdan olib qochish, zinodan qochish, fahshdan qochish, birovni haqqiga tajovuz qilishlikdan qochish, yomon fe'llardan qochish, bularning hammasi ham Allohning to'ati. Shuning uchun bu narsalarni qilinmaydi. Agar bularni ham maromiga, maqomiga yetkazib, butun hayotini o'zini payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning sunnatiga muvofiq qilib o'sib ulg'ayotgan, to'atda, ibodatda, taqvoda turgan yigitlar bo'lsa, inshaalloh Allohning arshidagi soyasida rohatlanib turadilar.